Oyijon, Xo'p, qizim. Buvimlarnikiga boraylik, Gulasal bilan o'ynagim kelyapti. Xo'p, boramiz. Alo. Allo, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Kenay, yaxshimisiz? Ha, sizmi so'zlarim? Yaxshi, rahmat. Kenaya, bugun uyda bo'lasizlarmi? Nima edi? Soliha buvimnikiga borgim kelyapti, Gulasal bilan o'ynayman degandi. Ha, biz yerga mehmonga borayotgandik. Boshqa payt kelasizlar, ha? Xo'p, mayli. Bugun oy chiqdi horg'in, onajonim sog'indim. Oyijon, Ekin rostim, o'rningiz judayam bilinyapti. Oyijon, tirik bo'lganingizda hech kimdan so'ramasdan borardim. Hozir o'z uyimga ham kelinoylarimdan so'rab borolmayapman. Kim? Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, omonmisan? Yaxshi, rahmat. Bolalar yaxshimi? Yaxshi, keling. Keldim, shu o'zing bormaganingdan keyin. Bismillah. Yaxshi keldingizmi, aka? Ha, rahmat, yaxshimisan o'zing? Ey, baraka topkur, o'tira qol. Sani choyini ichgani kelmaganman, o'zingni ko'rgani keldim. Xush kelibsiz, aka. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Omonmisan? Ne ko'zlaring shishib ketgan? Yig'ladingmi? Yo'q, yig'lamadim. Aldama, ko'rinib turibdi yig'lagansan. Oyijonim, sog'indim. Oyimni man ham sog'indim. Baribir o'rinlari bilinadi. Ne uyga o'tmay qo'yding? Aka, bilasiz-ku, ro'zg'or tashvishlari bilan vaqtim bo'lmayapti. Voy, baraka topkur, ro'zg'or tashvishlar hech qachon tugamaydi. O'zi birrov o'tib ketyotgandim. Holingdan xabar olay deb kirdim. Bugun jiyaningni tug'ilgan kuni. Solihani olib o'tlaring. Xudo xohlasa o'tarmiz. Xudo xohlasa emas, aniq o'tgan. Solihani ham jiyanlarning ko'rmaganiga ancha bo'ldi, birga o'ynamay qo'yganiga. Ular shoshilyapman. Xudo xohlasa yana kelaman, aniq o'tgin, kutaman, xo'pmi? Xo'p, aka. Ayvaxon. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. Aka, Xo'p, iltimos, mana shunaqa tez-tez kelib turing. tinchlikmi? Sizni ko'rsam dadamni ko'rgandek bo'laman.